masjid joyida hozir ikkita bir-biriga o'xshash savol bor-da. Qani bismillah. Provokatorlarni. Так. Zufarga ilmsizlar ergashadi deyapsan. Siyratga tushmayapti-ku gaping. Bu birinchisi. Hozir ikkinchisini eshitadamiz. Oqshalarni suratga. Так, to'g'risini ayting. Zufar O'zbekistondagi mazlum xalqni takfir qilmagan. Har bitta gapingiz o'zingizga hujjat bo'lmasin. Bu hukmni tog'otlarga ishlatgan. Xo'p, ikkita savol beryapti ekan. Birinchisi, Zufarga ilmsizlar ergashadi. Bu siyratga tushmaydi-ku deb beobro'larcha sansirab yozyaptilar ekan. Mayli, bu kishi balki mendan kattadir, yaxshi gumon qilamiz. Keksayib qolganlar 80 ga yoki 90 ga kirib, bir oyoqlari go'rda turibdi shekilli. O'shaning uchun shunaqa deyaptilar. Mana u ham niski zaryad deyapti. Bu ha. Xo'p. Bu savolni ko'p berishadi. Bu o'yinni, so'z o'yinini ko'p qilishadi. Masalan deylik, men ba'zi roliklarni chiqarib, raddiyalarni berganimda aytdimki, medbrat dindan gapirishga haqqi yo'q dedim. Bu ishora aniq edi. Hizb ut-Tahrir jamoasida islom ilmlarini to'la-to'kis o'rganganlar bo'lmaydi. Yo medbrat bo'ladi, yo medsestra bo'ladi, yo u bo'ladi, yo bu bo'ladi. U bu degani medbaratlik yaxshi ish emas, past ish degani emas u. Bu so'z o'yini qilishyapti buni. Medbaratlik to'g'ri ish, medbaratligini qilish kerak degani bu. Dindan gapirmaslik kerak, dinni bilmagan odam dindan gapirmaslik kerak. Desam nima deyapti? Abu Bakr ham savdogar bo'lgan u. Abu Bakr Siddiq savdogar bo'lgan ekanlar-da, hozirgi medbarat bilan bir xil ekanlar. Zaryadga uchib qolmaydimi? Shuni anaqa qilib qo'y, men javob topmayman. Uni yoniga tiqib qo'yasiz. Yo'q, kerak emas. Xo'p. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu savdogar bo'lganlar, lekin u zot ilm borasida peshvo bo'lganlar. Ummatning eng peshqadami kim ilmda? Abu Bakr Siddiq bo'lgan. Qori bo'lmaganlar, to'g'ri, Qur'onni 30 farasini yodlamaganlar. Lekin ilm borasida, ilmga tushunish borasida Abu Bakrning oldiga keladigan zot bo'lmagan payg'ambar alayhi salatu vasallamdan keyin. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dunyodan ko'z yumgan kunlari butun boshli ummat, butun boshli ummat esankirab qolgan. Nima qilishni bilishmay qolgan. Ummatning eng vijdoni bo'lgan, ummatning eng quvvatiga sabab bo'lgan Umar qo'llariga qilich ko'tarib olib, kim payg'ambarni o'ldi desa, kallasini olaman deganlar. Shunaqa holatga tushib qolganlar. Shunda Alloh subhanahu va taolo ilm borasida Abu Bakrni radhiyallohu anhu sharafini ko'rsatib, u zot oldinga chiqib aytganlar. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا degan oyatni o'qiganlar. Shunda Hazrat Umar aytadilarki, shu oyatni o'qib yurardik biz. Lekin Abu Bakr o'qiyotganda endi nozil bo'ldimi deb tushundik deganlar. Ya'ni ilm borasida Abu Bakr Siddiq tijorat bilan tanilmaganlar, ilm bilan tanilganlar. Tijoratlardan tashqari ilmlari ham bor edi u kishining. Ilmsiz odam o'zining medbaratligini Hazrati Abu Bakrning tijoratiga taqqoslab, ilmda Abu Bakrga o'xshab gapiraveraman deyish to'g'ri emas. Bilol ilmsiz bo'lgan degan misolni keltirishadi. Siyratni bunaqa o'rgatish to'g'ri emas. Ilmsiz bo'lgan kimga nisbatan? Ba'zi ilmli sahobalarga nisbatan, Ibn Abbosga nisbatan ilmsiz bo'lgandir. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ga nisbatan ilmsiz bo'lgandir. Lekin o'zidan keyingi tobi'iylarga nisbatan ustoz bo'lgan. Siyratga to'g'ri kelmaydi. Siyratni fiqhi bor. Fiqhus sira degan alohida fan bor. Buni o'qib, qayerda qaysinga tashbih qilish kerakligini bilmasdan turib, men
ilm o'qimaganman, Bilol ham o'qimagan-ku, demak Bilolni singari men ham gapiraveraman deyish to'g'ri emas. Bu gapga aldanmanglar, ular aldayapti sizlarni. Yolg'on gapiryapti. Abu bitta misol keltiraman. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xalifa bo'lgan kunlarining ertasiga yoq Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu ni jihodga sariya sifatida jo'natgan payg'ambar alayhi salatu vasallamning qarorlarini davom ettirganlar. Atrofda ko'pchilik qarshi turgan, chunki Usama ibn Zayd yosh yigit, u sariyaning ichida katta-katta sahobalar bor, katta-katta sahobalar. Ularga amir qilib jo'natganlar payg'ambar alayhi salam sariyani. Shunda ba'zilar aytganki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam maradul mautda kasallik o'lim kasalining ustida aytganlar bu gap vahiy bo'lmasa kerak. Bu sariyan to'xtataylik deganda Hazrati Abu Bakr aytganlarki, yo'q deganlar. To'xtatmayman deganlar. Davom etadi. Bu u kishining islom xilofatida qilgan ilk ilmiy urinishlari bo'lgan. Atrofdagi odamlar Muhammad o'ldi, bular zaif bo'lib qoldi degan tushunchani sindirish uchun bu kishi ha bu musulmonlar hali ham kuchli quvvatda ekan. Boshlig'i vafot topsa ham o'zida kuch bo'lib turib tashqariga askar chiqaryapti degan siyosiy taktikani qilganlar. Qani ilmsizligi Abu Bakrni? Kasbga urg'u berib, kasb haqida gapirganligim uchun, sen kasbingni qil deganligimiz uchun kasbga urg'u berib, ilmni ham da'vo qilishligi noto'g'ri. Yolg'on, xiyonat bu. Shuning uchun bunaqa yolg'on gapirayotgan odamlarning xiylasiga aldanmanglar birodarlar. Siyratni o'qinglar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning jihodlarini, ya'ni zakotni inkor qilganlarga qarshi jihodlarini to'xtat deganlar. Qarshi chiqqanlar. Hazrati Umar qarshi chiqqanlar. Nimaga ularga qarshi jihod qilyapsiz? Axir ular ham la ilaha illalloh deydi, namoz o'qiydi. Zakot bermayapti-yu deganda Allohga qasamki zakot bermasa jihod qilaman deganlar. Nimaga men Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan eshitganman deganlar Hazrati Umar. Kim la ilaha illalloh desa, namoz o'qisa va la ilaha illallohni haqlariga rioya qilsa, u musulmon degan. Uni qoni moli Allohning zimmasida, Allohning rasulining zimmasida bo'ladi degan hadis aytganlar. Ku deganda Hazrati Abu Bakr aytdilarki, o'sha zakot la ilaha illallohning haqlaridan. Kim zakotni bermayman desa, unga qarshi jihod e'lon qilaman deganlar. Ilmda Umardan kuchli ekanlarmi? U kishi eshitgan hadisni bu kishi ham eshitgan ekanmi? U kishi eshitgan hadisni bu kishi eshitgan hadisda fiqhiy ma'noda kengroq tushungan ekanmi? Ilmi bor ekanmi? Mana shu narsalarga birodarlar e'tibor bering. Aldanmang, bular aldayapti, juda ko'pchiligini aldayapti. Bularga ergashganlar islom ummatini ichida. Albatta yaxshi insonlar, musulmon odamlar, sof odamlar, din, shariat deganda shularga ergashaman deb o'ylab ularni qopqoniga tushgan odamlar. Natijada qurbonlikka ular haydab o'ryapti. Ya'ni oborib beryapti qurbon qilishlikka. Shuning uchun birodarlar, ularning qurbonligidan qutulinglar. Ular din, islom, shar'iy bilimlar borasida bahs maydoniga yaramaydigan odamlar. Aytayotgan gaplari oyat aytadi, hadis aytadi, ma'no aytayotgan paytda shaxsiy siyosiy maqsadlarini quvvatlaydi. Shaxsiy siyosiy maqsadlari asosiga quradi oyatning ma'nosini. Abdulloh Zufar O'zbekistonda omma xalqni kofir demagan, tog'otlarni kofir degan deyapti. Takfiriylarning bir etapi bu. Takfiriylarning havorij toifalarining bir toifasi shu. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ deb o'sha davlat strukturasida turgan, men musulmonman deyotgan, ba'zi namoz o'qiyotgan, roza tutayotgan rahbar toifalarni ham bular mutlaq kofir deb olyapti. Deyaptimi? Deyapti. Bu qaysi asosga ko'ra? O'sha oyatga, Maida 44 ga ko'ra deydi. Maida 44 to'g'risida to'xtaldim. Maida 44 ga ko'ra ushnaqa desa hukumat doirasidagi odamlar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, unda Abdulloh Zufar ham kofir bo'ladi. Nimaga? Uni atrofida turgan shogirdlari labbay
aytganingizni qilaman deb turgan odamlar ichida kimdir o'g'irlik qilsa qo'lini kesmayapti-ku o'zi. Kofir bo'ladimi? Mana aytamanki, yo'q. Lekin u kofir bo'ladi, deyapti. U aytishi bo'yicha o'zi ham kofir bo'ladi unda. Ba'zi toifalar bor, hukumat doirasiga ergashganlarni kofir deydi. Masalan, O'zbekistonni kofir deyapti-ku bular. Shu maktabda ishlayotgan o'qituvchini ham kofir deydi, maktabda ishlayotgani uchun. Boshqalari bor, mutlaq xalqini kofir deydi. Xalq kofir demayapti-ku, deb birodarim aldanmang. Xavorijchilikning bir toifasi bu. Bu etapdan keyin ikkinchi etapga o'tish ehtimoli yo'q emas. Bular bu narsalarda tajribada o'tgan odamlar. Xavorijchilikni ayni turlardan bittasi bu. Isbot dalil to'g'risida hech qanaqa gap yo'q. Masalan, men bilan gaplashib o'tirmasdan turib, yuzma-yuz kelib, ilmiy bahs, boring jonli muloqotda bo'lsin. Aytayotgan gaplariga savol orqali mendan javob olmasdan turib, meni kofir deyapti, xoin deyapti. Masalan, deylik, bitta misol. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni Subayg ibn Asil ga nisbatan qilgan jazo choralari bor. Imom Tabaroniyning afsotlarida kelgan hikoya bu. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Subayg ibn Asil degan odamni mutashobih oyatlarni har kimdan so'rab yurganligi uchun chaqirib olib kelib olib jazolaganlar. Urganlar, orqalarini ko'kartirib tashlaganlar, qamab qo'yganlar. Oxiri u tavba qilib, bo'ldi, miyam tozalandi, tavba qildim. Yo, o'ldirsangiz chiroyli o'ldiring, bo'lmasa qo'yib yuboring meni, men tavba qildim deganda bo'pti deb qo'yib yuborganlar. Abu Musa Ash'ariga xat yozib, borgan joyida hech kim bu bilan gaplashmasin, yakkamahol qilib qo'y deganlar va buni qattiq chorasini ko'rib, tavbasiga tayangandan keyin ruxsat berganlar. Shu misolni gapirsam, bu misol ochiq xatda ham kelgan, Hazrat rahimahulloh buni misol qilib keltirganlar. Shu misolni biz xavorijlarga qarshi gapirishga bizni haqqimiz bor. Hazrati Umar hatto ularni urgan, hatto ularni jazolab qamagan. Umardek zot ularni urib jazolab qamaganmi? Ularga qarshi biz qattiq keskin gapirishga haqlimiz degan ma'noda gapirganman buni. Shu dalil keltirganman. Bu nima deyapti? Abdulloh Zufar atrofidagi odamlarni aldab, bu O'zbekiston hukumatida zindonga, turmaga, qamoqxonaga qamab musulmonlarni urushga ruxsat olib beryapti shu rivoyat bilan, deyapti. Tadlisni ko'ryapsizmi? Mendan so'ralmasdan turib, men aytgan gapning naqadar yomon tomonga burib, o'zi xohlagan xiyonatni, o'zi orzu qilgan xoyinlikni menga yopishtirishga nisbat berishga uringanini ko'ryapsizmi? Hazrati Umarning bu hodisalaridan ko'zlagan maqsadim ahli bid'atlarga qattiq gapirishlikka, ularga raddiya berishlikka, ularga keskin munosabatda turishlikka dalilim bor demoqchiman. Meni o'zimda dalilim bor. Qarshi turishlikka dalilim bor. Hazrati Umar urgan, Hazrati Umar qamagan. Men qamashlikka urushga dalilim bor demoqchi emasman. Dalilni, dalolatin nas degan narsa bor. Dalilning dalolati ishoratun nas. O'zidan yuqoriga ishora qiladi. Urushgaki ruxsat bormi? Urushgaki ruxsat bormi? Demak, ularga qarshi raddiya berishlikka ruxsat bor demoqchiman. Yusabbihullohu ra'du bihamdihi val malaikatu fi xifatihi. Bu bizda so'rayaptilar, chaqmoq chaqyaptimi deb. Chaqmoq biroz, yomg'ir ham kelyapti. Allohumma sayyiban nafi'a, inshaalloh bu barakot qilsin, foydali qilsin. Biz o'zimiz 14-chi etajda o'turibmiz. Bu yerda bilinar ekan ba'zi chaqmoqlar. Xullas, demak, men keltirgan dalilga ko'ra o'zim uchun o'zimni qilayotgan faoliyatimning dalili sifatida Hazrati Umarning amallarini ko'rsatyapman. Dalil mana. Ko'rsatyapman. Zufar nima deyapti? Mana ko'ryapsizlarmi buni? O'zbekiston hukumatı musulmonlarni qamab urushligiga shuni dalil qilyapti, deyapti. La havla va la quvvata illa billah. Nomardmi? Nomard. Erkak emasmi? Erkak emas.
Ya'ni ilmiy asosda xoin xiyonat qilyapti matnga, xiyonat qilyapti. Yetkazinglar shu gapimni. Men qayerda aytdim musulmonlarni qamab jazolashlikka mana Hazrat Umarni hadisi dalil deb. Qayerda aytdim? Men o'zimdan so'rash kerak-da. O'zimdan so'rash kerak. Men nimaga bu dalilni keltiryapman? Dalilni keltirishdan murod Abdulloh Zufarga o'xshaganlarga raddiya qilish. Ular ahli bid'at. Subayg ibn Isilni ajdod avlodlari bular. Zulhuvaysiraning nabirasi, abirasi shular. Ma'naviy shulardan tug'ilgan bola bular. Bularga raddiya qilishligimiz kerakmi? Qilishimiz kerak. Xolid ibn Valid kallasini olaymi deganlar. Sahobalar payg'ambar alayhisalom yo'q qo'y deganlar. Bularning avlodlaridan chiqadi shunaqalar deganlar chiqdi mana. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning mo'jizalari. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning mo'jizalari chiqdi shularning avlodlari. Shular hech qanday haqiqatni, hech qanday madaniy suhbatni uyushtirmasdan shunday ro'baroyingizga kirib, haqni gapir, adolatni qil deb turaveradi. Xuddi shu gapni qilganmidi? Qilgan edi. Kim? O'sha Zulhuvaysiralik chol. Payg'ambardek zotning oldiga kelib, "Adil ya Muhammad" degan edi. "Ey Muhammad, adolat qil" degan edi. Deganmidi? Degan edi. Payg'ambar adolat qilmaydimi, o'ylang? Payg'ambar adolat qilmaydimi? Al-Kash, Rustam musulmonlarni borib, "Sen haqni gapir" deyapti. Nima farqi bor shuni? Usulida nima farqi bor? Farqi yo'q. Xavorijiylardan o'rgangan usul. Shu asosda musulmonlarni orasida turli fitna fasodlarni tarqatishlikka urinishyapti. Ko'zingizni oching birodar, ilm o'qing, o'rganing. Din bir oyda o'rganib oladigan narsa emas. Din YouTube'da ularning suhbatini eshitib yoki faqat meni suhbatimni o'zini eshitib xulosa chiqarib oladigan narsa emas. O'qing, aytayotgan oyatlarimizni, biz aytgan hadis shariflarni, ma'nolarini ahli sunna val jamoa shu gapni gapirganmi tasdiqlang, o'rganing. Shu asosda boring, yuring va voqealikda hodisalarning natijasiga ham qarang. Nima bo'ldi bularga ergashganlarning oqibati? Hizb-i Tahrirga ergashganlar, ularning siyosiy tahlillariga ergashib, yutqazib qo'ygan jamoalar nimaga erishdi? Buni tahlil qiling. Shu asosda, shu natijada diningizga amal qilishlikda jamoa tanlang. Haq yo'lni tanlang shu asosda. Bularning siyosiy tahlili ham, siyosiy ongi ham unaqa rivojlanmagan. Prezidentlarni gapirsa, jamiyatlarni gapirsa, siyosat bo'yicha usta ekan deb o'ylayvermang, unaqa emas. Bular o'zlarini maqsadlariga amalga oshirish uchun chiroyli gap gapirishlikni biladi xolos. Qayerda o'tiribsan, bikitadi. Chunki aytayotgan gapi o'zini inkor qiladi. Xo'p, Umid Kamilov degan birodarimiz, Rustam Karim aroqxo'rmi debdilar. Alkash deganda men asosan aroqxo'rligiga ishora qilayotganim yo'q, ko'p aytayapti shuni odamlar. Alkash o'zi o'sha chalkashib yotgan odam o'zi. Uni aralashtirib, buni aralashtirib, pivani ustiga vinoni, vinoni ustiga nashani, nashani ustiga najosatni yeyib, uni ustidan nos chekib, uni ustidan sigaret chekib yurgan odamlar. Alkash deydi shularni. Rustam Karim kim u? Din bo'yicha, shariat bo'yicha gapirishga nima haqqi bor? U makkor odam. O'ta afiris odam. U odamlarni uxlataverib, soddalarni boshiga yetaverib, borgan joyda ko'rishgan o'rtoqlarini pulga uxlataverib, unga tuz bergan odamlarni tuzlig'iga tupuraverib, usta bo'lib ketgan odam. Yevropada qarasa, siyosiy boshpana olsa, tekinga pul berar ekan. Shuni o'ylab yurgan odam bu. Siyosiy boshpana uchun pul to'lagan odam. Harakat qilgan, uringan odam. Siyosiy boshpanani ola olmadi. Ko'rdiki, Yevropada kimga siyosiy boshpana beriladi? Geylarga beriladi. Men geyman, O'zbekistonga qaytib borsam, menga siyosiy boshpana beringlar, menga qiyin bo'ladi desa, o'shani isbotlasa, unga berishadi. O'shaning uchun har turli rasmlarga tushib, har turli holatlarda unga ham uringanligi haqida ma'lumotlar bor. Geylikka harakat qilganligiga.
siyosiy boshpana olish uchun. U o'xshamadi. Ikkinchi variant nima? Siyosiy boshpana uchun eng qulay vaziyat musulmonlarning orasiga kirib, musulmonlarning muammolari, musulmonlarning ko'tarib turgan masalalariga aralashish. Keyin buni provokatsiya qilish. Har bitta qilayotgan ishini video vizif bilan atchot topshirish, jo'natish, onlayn qilish. Va bu video viziflarda ilk urinishi samara bermay qoldi. O'sha sudda. Ro'mol masalasida Islom akademiyasini sudga bergan vaziyatda, sudga bergan vaziyatda borib provokatsiya qildi o'tdi. Janjal qilsa, to'polon qilsa bilib turibdi, maksimum 15 kun qamaydi. Qamalib chiqqanimdan keyin mana men qamaldim, hozir borsam yana qamalaman deyish uchun atchot u hujjat tayyorlayapti. Unga soddalar ergashib yuribdi atrofida. Bechora bu To'lqin aka. Sodda. Men u kishini menga bo'lgan shaxsiy adovatlari, menga bo'lgan shaxsiy haqoratlarini kechirdim. Mendan yosh katta bo'lsa To'lqin aka, teng bo'lsa To'lqin birodar. Kechirdim. Chunki shaxsiy adovatlar haqida ancha-muncha gaplarni yozgan. Chunki soddaligini ko'rib turibman. 10 ta farzandi bor. Mo'min musulmon oila. Oilasi islomga, shariatga amal qilaman deb yurgan oila. Tinch tijoratini, diniga amal qilib harakatini qilib yursa bo'ladigan oila. Bu kishining soddaligidan foydalanib ko'rinishlari islomiy siyrat bo'lganligi uchun boshlarida doppi bor, yuzlarida soqol bor, kiyimlari uzun kiyim, imomga o'xshaydilar. Bu kishini yetalab olib kelib, biz haqiqatni gapiryapmiz, yuring deb diniy idoraga kirib provokatsiya qilishdi. Va natijada o'sha o'zi xohlagan ishga erishmoqchi bo'ldi. Menimcha juda katta narsalar ochilish ehtimoli bor. Men ba'zi gaplarni eshitib turibman. Bular bu To'lqin akani qo'yib yuborishdi. Buning orqasida ancha-muncha ishi bor. Shuni maqtayotgan odamlar bor. Jamshid Muslimov degan bola bor. Kallaxonada o'qigan, oqlayapti. Qarang, Rustamni oqlashini qaranglar. Rustamni oqlayapti. Tarafdori bo'lyapti. Rustam kallaxona bolasi nima degani bilasizmi? Kallaxonaning bolasi degani. O'g'rivachchalarning mahallasi degani. Ya'ni ilgari paytda gapingga javob berasanmi, gapingga atibichat qilasanmi deganlarning mahallasi u. Ushna qaladan deyapti. Bu ko'cha tili bilan aytganda kuchiyskiy bola bu. Maqtayapti uni. Shu tomon bilan. Ko'cha bolalarining qaysi tomonlari fazilatli desa, ular qo'rqmaydi hech narsadan. Dangal gapiradi. Gapiga javob beradigan bolalar. Shu tomonini urg'u beryapti. Jamshid Muslimovni naqadar sharlatan ekanligiga men bitta dalil keltirayin Facebook birodarlarimizga. Men gapimga javob beraman. Jamshid Muslimov, senga bu. Men seni sizlamayman. Yoshim katta bo'lsa ham mabodo. Senga shu gap. Rustam Karimni tarafini olyapsan. Sendan nima kutsa bo'ladi endi? Nima deb tarafini olyapsan? Kalla xonaning bolasi bu. Ichidagi gapini aytadi. Urushqoq bola. Kuchiyski deyapsan. Singlim bilan o'qigan. Singling bilan o'qigan nima aloqasi bor? Men bilmadim uni. Nimaga singling bilan o'qiganligini aytyapsan? Nima singling bilan nima aloqasi bor bu mavzuni? Endi oqlayotganingda siyosiy tomonini aytyapsan. Ya'ni qonunni bilasan-ku sen. Qonun shunosan sen. Qonun bo'yicha senga hech kim tili o'tmaydi. Nima deyapsan? Yevropalarda deyapsan. Prezidentlarni haqorat qilsa, karikatura qilsa hech kim hech narsa demaydi. Bu oddiy holat. O'zbekiston ham buni qo'yib yuborish kerak, deyapsan. Yevropada oddiy holat bo'lgan narsa uchun O'zbekistonda qamashligini ayb deyapsan sen. Rustam Karimovni qo'yib yuborish kerak, deyapsan. Jamshid, sen. Shunaqa deyapsan, to'g'rimi? Shu gapingda turasanmi? Shu gapda har qanaqangi mezonga amal qilasanmi? Ertaga havoranglar ham keladi Yevropadan. Va bu joyda havorangligi uchun ushlab qamaladi ular. Inshaalloh ular qamalish kerak. Bular bu yerga kelsa ularga jinoiy ish ochilish kerak, qamalish kerak. Galiboylar. O'zbekistonga kelsa ular jinoyat sifatida qamaladi. Sen chiqib himoya qilarkansan demak, Jamshid. Nimaga? Ha, Yevropada bularga bemalol.
Bular bayroqlarini ko'tarib ham ko'chada yuraveradi. Derkansan-da Jamshid, yana qaytadan qo'yibsan uyalmasdan. Yana fikrim o'sha deyapsan. Ha, seni fikringni o'shaligini bilyapmiz. Sen o'sha odamsan sen. Senga farqi yo'q. Sen o'zingni o'sha PR qilib odamlar oldida aqlli ko'rsatishlik uchun Yevropada mumkin bo'lgan qonunlarni O'zbekistonda ham mumkin qilishimiz kerak demoqchisan. Gapingni xulosasi shu. Lekin bu gapingga men tupuraman. Men musulmonman, o'zbek millatiman. Men millatim ichida sen xohlayotgan galiboylar bo'lishini xohlamayman. Inson huquqlari himoyachisi bo'lsang, meni sudga ber gagaga. Men turaman shu gapimga. Shu Jamshid Muslimov, senga gap shu. Ko'zoyningni yechib qo'yib, mulohaza qil. Aytayotgan, qilayotgan gapingga mulohaza qil. Millatni nima qilib buzmoqchisan? Nimaga bulg'amoqchisan? Maqsading nima? Rustam Karim orqali nimaga erishmoqchisan? Yevropada ruxsat bo'lgan ishlarni O'zbekistonda ham ruxsat qilishimiz kerak demoqchimisan? Yo'q, bekorlarni aytibsan. Chuchvarani xomsanami? Bu millat hali hamiyatini yeb qo'ygani yo'q. Bu millat hali sen o'ylaganchalik pastkashlikka tushgani yo'q. Sen bo'lishing mumkin. O pastkashlik sandan qo'lingdan kelishi mumkin. Rustamni himoya qilganing uchun seni basharang ochildi. Kimliging bilindi bu. Siyosiy ma'noda ham kimliging ma'lum bo'ldi. Saviya ma'nosida ham kimliging ma'lum bo'ldi. Bundan keyin ham seni kimligingni inshaalloh agar tavba qilmasang, qilgan ishingdan uzr so'ramasang, seni kimliging ma'lum, bahoying seni bebaho, nol. Bebaho odamsan sen. Baho yo'q senga.